Assalomu alaykum, Amir O'rinboyev kanali obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan sun'iy intellekt orqali videolar generatsiya qilishni, ya'ni video yaratishni va shuni YouTube kanaliga qo'yishni ko'ramiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Buning uchun bizga har doimgidek ChatGPT kerak bo'ladi. ChatGPTga yuborishimiz uchun bizda promotlar tayyor hammasi. Hozir shu promotlarni yuboramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda hamma promot tayyor turibdi. Biz shunchaki shu promotni yuborishimiz kerak. Bu promotlarni qayerdan olaman degan bo'lsangiz, mening Telegram kanalimda, ya'ni Amir O'rinboyev Telegram kanalida bu yerda ko'rishingiz mumkin. Men promotlarni shunday tarzda tashlab qo'yaman. Buni ustiga bosadigan bo'lsangiz, sizda shunday promot chiqaradi. Siz buni shunchaki copy qilib olib, ChatGPTga yuborishingiz o'zi kifoya. Kelinglar, men hozir shu promotni copy qilib olaman. Hammasini tanlayman va bu yerdan Ctrl S tugmasini bosib copy qilib olib bu yerga hammasini yuboraman. Bizga bu yerda 10 ta taklif beradi. Biz shunchaki bittasini tanlashimiz kerak. Kelinglar, men bu yerdan 7-ni tanlayman. Shunchaki 7 raqamini yuboraman. Va endi shunga nom ber dedi. Men bu yerda kanalimning nomini berishim mumkin. Men bu yerda sun'iy intellektda yaratilgan videolarni qo'yishim uchun kanal yaratganman, ya'ni GIFli formatda. Bugun boshqacharoq formatda video ko'p ko'raman. Ko'rishingiz mumkin, yangi ochilgan kanal uchun bu prosmotrlar yomon emas boshida. Hozircha 7 ta videodan menga 2 ta obunachi keldi. Men bu yerga mana shu kanalimning nomini yuboraman. Ctrl C qilaman va bu yerga kiraman va shunchaki Ctrl V yuboramiz. Siz ham o'zingizni brendingizni yoki o'zingizni nomingizni yuborishingiz mumkin. Bunga sabab ertaga sizni videongizni chopib o'zlarining Instagram yoki YouTube ga qo'yisha olmaydi. Bu yerdan bizga promot beradi. Mana shu promotni olib Ctrl C tugmasini bosib copy qilib olamiz va endi bu yerda bizda labs.google.com degan saytimiz bor. Bu rasm generatsiya qilib berish uchun albatta. Biz shu yerga boyagi promotni Ctrl V tugmasini bosib qo'yib, bu tugmani bosamiz va formatini tanlaymiz. Ya'ni shorts formatda tanlangan holatda shu promotimizni yuboramiz. Ketdi. Bu yerda bizga 2 ta rasm beradi. Siz bu yerdan xohlagan bittasini tanlashingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, bu sovun rasmi albatta. Hammasi tayyor. Siz xohlagan bitta rasmingizni saqlab olishingiz mumkin. Masalan, bu yerda menga mana shu rasm yoqdi. Bitta rasmni olaman. ChatGPT saytiga kiramiz yana va bu yerdan video promotni shunchaki copy qilib olamiz. Va Grok saytimizga kiradigan bo'lsak, bu yerda buni bosib turib rasmimizni yuklaymiz, hozirgi rasmni. Va hozirgi promotimizni shu yerga yuboramiz. Rasm yuklanib bo'lgandan so'ng, albatta. Buni bosadigan bo'lsak, bizdan pul so'rayapti. Biz bu yerda buni 3 kunga tekinga sotib olishimiz mumkin. Buning uchun albatta sizga viza kartangizni so'raydi. Shunchaki viza kartangizdan $1 yechib, yana sizga $1 tashlab beradi. Bu yerdan o'tamiz va men bu yerdan o'zimning viza kartamni kiraman. Bo'ldi. Bu yerdan Grok degan kishyapti. Bo'ldi, tayyor. Endi men Grok saytiga qaytadigan bo'lsam, menda o'sha Grokning yangi versiyasi bor. Ya'ni men endi bu orqali nafaqat 6 sekundlik, balkim 10 sekundlik videolarni ham qilishim mumkin. 16 lik format tanlayman va bu yerdan ya'ni yanada качественный bo'lgan 720 formatini ham tanlashim mumkin. Endi boyagi rasmimizni yuklaymiz. Va boyagi promotni ham shu yerga joylaymiz. Va shunchaki yuboramiz. Va hozir bizga endi shu rasmimizdan kelib chiqqan holatda 10 sekundlik video yasab beradi. Agarda siz sotib olish niyatida bo'lmasangiz, video generatsiya qilib beruvchi boshqa tekin saytlar ham bor.
bemalol shulardan foydalanishingiz mumkin. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, bizga уже bunaqa videolarni menimcha Instagramda, YouTube'da juda ko'p ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Hammani o'ziga tortib, videoni oxirigacha ko'rishga majbur qiluvchi videolarimizdan bittasi bu. Endi bu yerda hozir 6 sekundlik video bo'ldi. Bu juda kam, albatta, to'g'rimi? Biz uni kamida bir 30 sekund yoki 40 sekund qilishimiz kerak. Uning uchun yana ChatGPT saytiga qaytamiz va shunchaki bu yerda bulardan bittasini tanlashimiz kerak yana. Hozir 7 ni tanlagan bo'lsak kerak, endi men birini tanlayman. Va bizga yana nom berishimizni so'raydi. Shunday qilib, buni to'g'ridan to'g'ri eksport qilib olishingiz ham mumkin. Tayyor. Bu yerdan shu keragiga kelamiz, so'zlatib bosamiz, добавить bosib turib bu yerdan faylimizni tanlab olib, hozirgi videomizni tanlab olib, endi bunga nom berishimiz kerak. Nomni qayerda olamiz desangiz, unga ham problem yo'q. Endi shu video uchun YouTube ko'rishingiz mumkin. Mana bizga уже title ham yozib berdi. Buni shunchaki Ctrl V qilamiz. Shu yerga joylaymiz. Kanalimni kuzatib boring. Shu kanalimizni 0 dan to daromadgacha o'stirib boramiz. Har kuni videolar qo'yamiz va promotlarni men Telegram kanalimga joylab boraman. Sun'iy intellekt bo'yicha eng oxirgi videolarni ko'rish uchun albatta kanalga obuna bo'lib, Telegram kanalimda kuzatib boring. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.